Yegani yaratquchi Abduri Yarmuhammad Jaloliddin. Planlag'uchi Sajiya Islom tadqiqot markazi. Mas'ul muharrirlari Dr. Abdul Aziz Rahmatullah, Abduvali Sayed, korrektor Abduvali Sayed, bat va muqovil loyihaliguvchi A. Aqxon. Intizom dalili va ilm-fan. Kainatning ajoyib inchika qonuniyat va puxta tartib intizom bilan loyihalanganligi xuddi bundan 14 asr avval vahiy manbalarida qanday xabar berilgan bo'lsa, navbatda ilm-fanmi o'xshash nuqtadan chiqib, olamning paydo bo'lish jarayoni, planetalar, yulduzlar sistemasi, quyosh sistemasi qatorliqlarning shakllanishi, hayotlikning maydoniga kelish bosqichlari qatorliqlarni sharhlash jarayonida olamning to'limi inchika qonuniyatlar bilan tartiblanganligini va buning yuksak aql farosatning mahsuli ekanligini izohlamoqda. Ilm-fanning xarakterini elib aytgandami, uning vazifalaridan biri jarayon hodisalar o'rtasidagi qonuniyatlarni topib chiqish va uni ilmiy izohga ega qilishdir. Ko'rmakdamizki, ilm-fanning zamonimiz taraqqiyotidagi ilgirlashlari tarixdagi har qanday bir davrdan ko'rinarli farqlarga ega. Bugungi ilm-fan tabiatdagi jonliq va jonsizlarning biologiyalik va fizikalik qurilmasi hamda harakat faoliyatlari, tabiat hodisalarining yuz berish jarayonidagi qonuniyatlari, yer yuzida mavjud elementlar va ularning xususiyatlari, jonliqlarning ko'payish va faoliyat qurilmasidagi sistemalar, quyosh sistemasi va buni tashkil qilgan planetalar orasidagi intizom, yulduzlar turkumi, galaktika, zamon, makon uqumi qatorliqlar haqida bo'sish xarakterlik bayqashlarni qo'lga keltirdi. Şunun bilan birga ilm-fanning kashf qilishiga qarashliq yana talay haqiqatlar o'zining bayqalishi va kashf qilinishi uchun tabiat kitobining cho'nqur qatlarida bir tilsim kabi sir bo'lib yotmoqda. Ilm-fan hayronlik ichida e'lon qilgan eng cho'ng haqiqatlarda so'zlashga to'g'ri kelsa, buningga olamning ajoyib qonuniyatli yaralganligi, uning shakllanish jarayonining aslidagi mutlaq yo'qlikdan barliqqa kelganligi, qonuniyatsiz holatdan qonuniyatlik holatga o'tishdan boshlanganligi va bu qonuniyatlar izchil o'zgarmay davomlashganligi hamda bu asosda jandarlarning yashiga mos keladigan yer sharidan iborat alohida muhitning hozirlanganligi, o'sha bu hozirliklarning tamomlanishidan keyin jonsiz moddadan jonliqlarning barliqqa kelishidek bir mo'jizaning maydoniga kelganligi qatorliqlarni mazmun qilgan olam modeli va tabiat dunyosi haqidagi ajoyiblikqa ega bayqashlarni tilga olishga to'g'ri keladi. Darvaqa, yangi zamon fizikasi va hozirgi zamon olamshunoslik tadqiqotlaridan bayon qilinayotgan olamning bosqichma-bosqich shakllanishi haqidagi tafsilotlarga nazar solgan vaqtda, buningdan mundaq bir haqiqatni xulosalab chiqarish zarur bo'ladi. U bo'lsa-mu, olamda to'limi inchika va puxta hukm surayotgan qonuniyatning mavjudligidir. Mazkur haqiqat Qur'oniy dalillarda nihoyat ro'shan va ommabop hamda cho'nqur ma'nolarni o'ziga yuklagan bayonlar orqali kishi aqlini koinot ajoyibotlariga, intizom va tartib alomatlariga nazar solishga undaydi. Shundaqla buning yaratquchini tunishda muhim o'rin tutadiganligini, koinot haqiqatlarini bayqashning uning manbasi bo'lmish yaratquchining mavjudiyatini bilishdagi muhim omillardan ekanligini eskartadi. İlim-fan dünyasına nazar salganımızda bo'lsa, bu yerda kainat haqiqatlari ustida cho'nqur izdinish elib borgan, intizom va qonuniyat balqib turg'uchi hikmat va farosat iznalari bilan uchrashgan talaylagan gigant shaxslarni uchratib turamiz. Ular diniy haqiqatlarni nazardan yiroq tutgan asosda nuqul ilm-fan metodi orqali koinot kitobidagi sirlarni yechishga uringan bo'lib, ularning o'z tadqiqotlarida qo'lga keltirgan natijalari oqibat ularni intizom dalilidagi haqiqatlarga ko'z yumishdan chorasiz qo'ydi. Darvaqa, ularning olamni tushunishdagi bilmi ko'paygancha hayronlik va gangrashlarmi ortib mangdi. Bilganlardan bilmaganlari va bilmoqchi bo'lganlar ko'paydi. Shuning bilan ular qonuniyatning mavjudiyatiga kaskin ishongan holda qonuniyatlar orqasidagi haqiqatga yetish istikida bo'ldi. Albatta, bu istakka yetganlarmi, mahrum bo'lganlarmi yo'q emas. Muhimi, ular mazkur qonuniyatlarning mavjudiyatiga asosan o'rtaq fikr birligi barpo qilishdi. Fizika sohasida Nobel mukofotiga erishgan olim Richard Feynman mundaq deydi: Darvaqa, bu qadar tartiblashgan qonuniyatlarning bo'lishi bir mo'jiza. Qarmaqa, bu xil tartiblanishning izohati yo'qdek turg'ani bilan u bizga uni bilishning mumkinchiligidan bishorat berdi. Ilm-fan sohasidagi gigantlardan Einstein mundaq deydi: Koinotda ichki intizom qurilmaning mavjudligiga ishonmagan ilm-fan emas. Stephen Hawking aytadi: Koinot haqidagi bilimimiz qancha cho'nqurlashgan sari uning qonuniyatlar orqali puxtlanganligiga bo'lgan ishonchimizmi shuncha kuchayib mangmoqda. Fizika olimi Paul Davis mundaq deydi:
ilm-fan koinotning aql bilan yetkili bo'lganligini va har qaysi qatlamlarida mantiqliq ekanligini muayyanlashtirish asosida barpo bo'lgandir. Atizmchilar tabiat qonuniyatlari aqlga tushmaydi, koinotning bor bo'lishi aslida behuda edi deganni da'vo qilishidi. Bir olimning bunday bir da'voni qabul qilishi to'liq qiyin. U yana bunday deydi: "Mening qanaatim shuki, tabiat qonuniyatlari obyektiv va real haqiqatlardir. Biz uni ixtiro qilmayotimiz, balki bayqayotimiz." U yana bunday deydi: "Fizika qonuniyatlari darvaqa intayin yuqori mahoratlik intizom loyihaning natijasi sifatida o'tirg'i chiqdi." Yangi zaman astronomiya atisi nomi bilan mashhur buyuk astronomiya olimi Allan Sandage aytdi: "Koinotning o'z-o'zidan behuda maydonga kelganligini muayyanlashtiradigan azroqmi ehtimol qolmadi" degan qarashdaman. Buningda cho'qim bir intizom o'rnatquchi bo'lish kerak. Garchi Xudo menga nisbatan g'uvo bo'lsa-mu, ammo u mening nazarimda qonuniyatlarni tushuntirishdagi birdan-bir foydali izoh. Darvaqa Xudo shay'i nima sababdan yo'qlikdan mavjudlikka chiqib qoladi degan savolning javobidir. Astronomiya olimi Fred Hoyle aytadi: "Haqiqatlarning eng yorqin izohati bizga tabiat dunyosida qandaqdir tilga elishimizga arziydigan biror qora kuch mavjud bo'lmasdan, aksicha butkul fizika, ximiya, biologiyalarning hammani alqanida tutayotgan odatdan tashqari qudratli bir kuchning mavjudligini oldimizga qo'ydi. Shunisi aniqki, dalil isbot u yetaklagan yerigacha iz qo'g'lab davomlashtirish o'rniga dalil isbotni o'zi xohlagan tarafga so'ralmoqchi bo'lishga qisman materialist ilmbachilarni nazardan saqit qilganda, ko'p sonliq ilmbachilar olamning intayin puxta tartib va qonuniyat asosida loyihalanganligini, buning asla tasadduqliq emasligini, ya'ni qonuniyat bir yerda tasadduqliqqa o'rin bo'lmaydiganligini ilmiy haqiqat sifatida jakarlab va qabul qilib keldi. Ushbu haqiqat ularning ashu loyihani vujudga keltirgan, tartib intizom o'rnatgan, shay'larning qonuniyat asosida harakat qilishini kafolatlantirgan qudratli bir kuchning mavjudligiga bo'lgan qanoatini kuchaytirdi va bu ularning haqiqat izlashdagi tirishchiliklarga o'zgacha ma'no qatdi. Buning bilan ilm-fanning har qaysi sohalardagi olimlar degudak o'z izlanishlaridan Xudoning qudrat iznalarini tepishga atlandi va bu vaqtda o'zining ilm-fanni markaz qilgan ilmiy qanoatlarini o'ttirg'a qo'yishga boshladi. Bu xil jarayon tabiiy ilm-fan sohasidami biz oldingi temada o'ttirg'a qo'ygan intizom daliliga o'xshaydigan dalilning o'ziga xos metod va siyaqda o'ttirg'a chiqishini keltirib chiqardi. Navbatda mazkur dalil ilm-fan sohasida ilohning mavjudiyatini isbotlashdagi eng mashhur dalillar qatori bo'lib turmoqda. Faylasuf Antoni Flo mazkur dalilning inchki loyiha dalili nomi bilan mashhur ekanligini aytgan bo'lib, Paul Davosga o'xshash atoqli fizika olimlarimi mazkur dalilga kuchlikligi va ilmiy jihatdan Xudoning mavjudligini dalilashdagi eng yaxshi izohat bo'lishi nuqtasidan yuqori baho berib, inchki loyiha dalilini hammani besib tushguchi dalil deyishga bo'ladi deb muayyanlashtirgan. Shunimi eskartmak kerakki, aqida olimlari o'ttirg'a qo'ygan intizom dalili naqliy manbalarni asos qilgan va Qur'oniy bayon metodlaridan natijalangan bo'lsa, ilm-fanda qo'llanayotgan intizom dalili ilm-fan haqiqatlari asosida maydonga kelgandir. Faylasuf Antoni Flo mazkur dalilning manbasi va chiqish nuqtasi haqida to'xtalib bunday deydi: "Inchki loyiha dalilini Tangrining mavjudligiga dalil qilib ko'rsatishdagi eng mashhur va eng ommabop dalillar qatoridan deb sanash mumkin. Mazkur dalilga asosan tabiatda nihoyat ro'shan shaklda gavdalangan qurilmaning bo'lishi uni barliqqa keltirib loyihalagan bir loyihachining barligini ko'rsatib berdi. Men bu vaqtdagi faktlar tabiatda intizom barligini, buningdan bu intizomchanlikni loyihalagan ijodkorning barligini dalillashni chiqish qiladigan bo'lg'achqa, bu xil dalilning haqiqatan olamning loyihalanganligining fakti bo'lganligini to'xtamay ta'kidlab kelyapman. Gerçi men bundan burun puxta loyiha nazariyasini qo'pol tusda tanqidlab kelgan bo'lsam-mu, natijada menga agarda bu dalil to'g'ri shaklda o'tirg'a tashlanganida, uning Tangrining mavjudligini isbotlashdagi qanoatlantiruvchi ilmiy dalil bo'la oladiganligi ayon bo'ldi. U yana mundaq deydi: "Bu yerda mundaq bir markaziy savol bor. U bo'lsa-mu, tabiatning navbatdagi qonuniyat va navbatdagi qurilmada qurilishi qanday tamomlandi degandan iborat." Dal mushu nuqtaga kelganda mazkur savolga ko'plagan gigant fizika olimlari javob sifatida hikmatlik va qudratli Xudoning mavjudligini tan olmay turolmadi. Javobi o'z-o'zidan ma'lum bu yakun faqatla Ishoq Newton, James Maxwell qatorliqlarda klassik fizika olimlari tomonidan o'tirg'a qo'yilgani yo'q. Balki yangi zamon fizika sohasidagi gigant olimlarimi tabiat qonuniyatlarining yaratquchi ilohning o'y fikrlari ekanligiga aqida qilishmoqda. Xo'sh,
Ondaqda Antoni Flo aytgandek ahvol haqiqatan mavjudmi? Klassik fizika olimlari, jumladan Ishaq Newton, koinot intizomi bilan Xudo o'rtasidagi munosabatni farqlantirishda zada qandaq pozitsiyada bo'lgan? Fizik olimi Paul Davos mundaq deydi. Shaxsan Newton nihoyat puxta bo'lgan matematikalik qonuniyatlar asosida ish qilguvchi bir loyihaning mavjudligiga butun kuchi bilan ishongan bo'lib, Newton va zamondoshlariga nisbatan koinot Xudo yaratgan g'oyat zo'r oliy mexanizmi edi. Fizik olimi Arthur Marsh mundaq deydi. Newton Xudoning yakka yeganaligiga e'tiqod qiladigan olim edi. U diniy aqida bilan o'zining ilmiy prinsiplari zid keladi deb qaramaydi. U tabiat haqida uning buzib tashlashga yo'l qo'ymaydigan darajada intayin puxta qonuniyatlar asosida sayr qiladiganligini aytgan bo'lsa, u yana tabiatni yaratquchining loyihasi, Xudo uni inson aqli idrok qila olmaydigan bir maqsad asosida yaratgan deb qaraydi. Darvaqa Newton o'zi bayqagan qonuniyatlarning mavjudligini Xudoning mavjudiyatisiz tasavvur qilib bo'lmaydiganligini aytgan bo'lib, u bu vaqtda mundaq dedi. Quyoshni, planetlar va quyruqli yulduzlarni o'z ichiga olgan bu intizom o qadar ajoyibki, buni faqat parasti ustun, qudrati buyuk bir ijodkorlar maydoniga keltira oladi. Bu ijodkor hamma narsada o'z hukmini yurgizguchi bo'lib, u ijodkor koinotning ruhiy sifatidagi biri emas, balki hammadan ustun iloh sifatidagi ijodkordir. Qadimgilardan yana o'z davrining matematika va astronomiya olimi Johannes Kepler mundaq deydi. Tashqi dunyo ustida elib berilayotgan bu qadar jiddiy tadqiqot va izlanishlardagi tub maqsadda Xudoning bu olamga o'rnatib, arqadan bizga matematika tili bilan kashf qilib berayotgan logikalik intizom qonuniyatlarini bayqab chiqish bo'lish kerak. Biz bu vaqtda yana yangi nazariya va qonuniyatlarni bayqash bilan yaqinqi davr ilm-fan sohasida burilish xarakterlik inqilob paydo qilgan gigant olimlarning fikrlariga qarag'animizdami, mustahkam va puxta loyihalangan bu koinotning mutlaq qudrat va ustun aqlga ega farosatlik ilohning mavjudligini tan olganligi haqidagi bayonlarni ko'ramiz. Undaqda biz yaqinqi va hozirgi davr tarixidagi ilm-fanning har qaysi sohalarida bu vaqtda fikr bayon qilgan olimlarning olamdagi qonuniyat va bu qonuniyatning manbasi haqidagi bayonlarni ko'rib o'taylik. Mashhur nisbiylik nazariyasini o'ttirib qo'yuvchi gigant olim Albert Einstein mundaq deydi. Ilm-fanga jiddiy tarzda ko'ngil bo'ladigan har bir inson tabiat qonuniyatlarining inson ruhidan favqulodda buyuk bir ruhning mavjud ekanligini aks ettirib berdiganligini bilib yetadi. U yana mundaq deydi. Men Xudoning bu olamni qanday yaratganligini bilib baqsam deyman. Mening yana uning yaratgandagi o'y fikrlarini bilgim bor. Bundan boshqalari faqatla izohat xolos. Einsteinning yaqinlaridan biri bo'lgan Max Jammer o'zining Einstein va din nomli asarida Einsteinning Xudo haqidagi aqidasi to'g'risida to'xtalgan bo'lib, asarda har din o'ziga tavalashtirilgan har to'p o'z qabilasining oqsoqli sifatida shaxslashtirib o'tilgan ilohga cho'qinish ideyasini rad qilganligini, xristian va shunga o'xshash odamlashtirilgan xudolar antropomorfizmga ishonmaydiganligini, faylasuf Spinoza qatorliqlar ta'kidlagan tabiat tang'irchiligi panteizmni rad qildiganligini, u ishongan tangrining modda bo'lmagan, ammo tabiat qonuniyatlarida o'zining borlig'ini aks ettirib turg'ich ekanligini va o'zining ana shunday yuksak va tangdoshsiz bo'lgan Xudoning borlig'iga ishonganligini qayd qilgan. Marx yana Einsteinning o'z nomini suiiste'mol qilishga uringan atizmchilardan norozi bo'lganligini pokitlik bayon qilgan bo'lib, u yana Einstein nazaridagi Xudoning xristianlar va shularga o'xshash tangrini odamlashtiruvchilarning Xudosiga ishonmaganligini bayon qilib mundaq deydi. Einsteinning atizmchi, ya'ni xudosiz ekanligi yoki undaq emasligi ko'pincha munozir obyekti edi. U Lowenstein amiri Robert Ross bilan olib borgan dialogda o'zi haqida to'xtalib, halaqadak tangri yo'q deydiganlarning o'z qarashini kuchlantirish uchun meni shippi keltirib olishlari men eng bearam bo'lgan ish deb jakarlagan edi. Amaliyotda Einstein atizmni rad qilib kelgan. Uning shaxslashgan xudolarni inkor qilishi hargizmi uning tangrini mutlaq shaklda inkor qilishini ko'zda tutganligidan emas edi. Max Jammer yana bir qism qimmat naqllarni keltirish orqali Einsteinning ilm-fanga, koinotga va tangrining mavjudiyatiga bo'lgan ilmiy mavqesini uning tili bilan yoritib bergan bo'lib, naqllardan birida Einstein mundaq deydi. Men bir atizmchi emas. Shundaqla men o'zimni tabiat tangrichiligi tarafdori deb qaramayman. Bizdek bilim odamlari go'yo nurg'un tillarda yozib qoldirilgan kitoblarga liq to'lgan nihoyat cho'ng bir kutubxonaga kirib qolgan kichik bolaga o'xshaymiz. Kutubxonaga kirgan bu bola kitoblarning hammani yozgan bir avtorning borligini biladi. Ammo u bola avtorning buni qanday qilib yozganligini bilmaydi. Hatto bu bola yozilgan kitoblarning tilini bilmaydi.
bu bala kitoblarning g'oyat inchiklik asosida tartiblanishining amalga eshishida belgili bo'lmaydigan mohiyati tushuniksiz bir yoshirin qurilma borligidan gumon qiladi. Menga ko'ra bu ko'plagan farosat egalarining xudoga qarta tutgan yo'lidir. Biz garchi koinotning aqlni lol qiladigan ajoyib tartib bilan intizomlashtirilganligini, bir xil yepiq, ammo belgili qonuniyatlarga uyg'un holatda harakat qilayotganligini ko'rayotgan bo'lsakmi, aramizda buni faqat oz sondagi kishilarla tushunib yetmoqda. Cheklik aqlimiz bo'lsa, ana shu sayyoralarni harakatga solayotgan u yoshirin kuchni anqirmoqda. Einsteinning Xudo haqidagi ilmiy qanoati ana shundoq intayin ro'shan bo'lib, uning Xudo haqidagi fikrlaridan tangdishi va o'qishi bo'lmagan qudratli bir yaratquchiga bo'lgan kamtarona hurmat va ishonchni ko'rib olgani bo'ladi. U yana bu vaqtda o'z qanoatini bayon qilib mundaq deydi: Mendagi dindorlik cheklik aqlimiz orqali idrok qilgani bo'ladigan eng inchik tafsilotlardami o'zini ifodalab turg'uchi cheksiz va yuksak ruhga bo'lgan kamtarona hayronligimdir. Dal ashu yuksak va farosatli kuchning mavjudligiga bo'lgan cho'nqur ichki tuyg'u va biz tegiga to'liq yetib borolmayotgan bu koinotdan balqib turg'uchi cho'nqur qanoat mendagi Xudo ideyasini tashkil etib turdi. Einstein yana mundaq deydi: Barliq ilmiy mashg'ulotlar orqasida olamning aqlga uyg'un va tushunib yetkili bo'ladigan sistemada yaralganligiga doir diniy tuyg'uga o'xshaydigan bir qanoatning bo'lganligi muqarrar. O'zini tajriba dunyosida o'ttirg'i olib chiqqan intayin yuksak bir aqlning borligini cho'nqur his qilib turayotgan bu qanoatim Tangriga bo'lgan tushunchamni ifodalab bermoqda. Faylasuf Antoni Flo Einsteinning yuqorqidagi bayonlarda kechgan bir qator madhiya va atoqlardagi asli muddaoni izohlab mundaq deydi: Einstein haqiqatan dunyoning asli o'lidagi logikchanlikni izohlaydigan bir manba, Tangrining borligiga ishonadi. U bu manbani yuksak aql, cheksiz ustun ruh, yuksak muhokama kuchi, yulduzlar turkumini harakatlantirayotgan sirliq kuch qatorliq bir qator sifatlar bilan ta'riflagan bo'lib, bu xil ahvolni uning talay bayonlarida uchratqilib bo'ladi. Bundan boshqa yana Einsteinning ayni vaqt kvant fizikasidagi faraz va ehtimollarga qaratib aytgan Xudo shishig'al tashlamaydi degan mashhur so'zimi, mayli bu uning shu chog'dagi pozitsiyasida kvant fizikasiga tutgan maydonida haqliq yoki emasligini ko'rsatsin, bu xil pozitsiyadan uning koinotni puxta qonuniyat va hikmatdan ayirib izohlashni to'g'ri ko'rmaydiganligini, Xudoning bilishida, o'rinlashtirishida, qonuniyatida ehtimollikqa, nuqsonlikqa yo'l qo'yilmaydiganligiga bo'lgan ishonchsidagi kaskinlikni ko'rib olish tas emas. U yana mundaq deydi: Xudo farosatlik, ammo u razil emas. U yana mundaq deydi: Kishi tabiat sirlarini tushunishda cho'nqurlagan sari Xudoga bo'lgan kamtarligimi shuncha kuchayib mangdi. Amaliyotda biz ilm-fan sohasining qaysi tarmog'iga qaramayli, har soha ahlining kasbiy nuqtada turib, shu vaqtdagi izlanishlarning samarasi sifatida Xudoning mavjudligiga bo'lgan ishonchini ifodalab o'tganligini ko'ramiz. Alayliq tadqiqot natijalari bilan o'z davrida jahon ahlini zilzilga solgan va toki hozirga qadar ta'sir yo'qolmay kelgan hayotlik ilmiy sohasining bugungi kundagi taraqqiyotining o'lini yaratishda zo'r tuhfa yaratgan mashhur shaxs Charles Darwinni elib aytsak, u qisman materializmchi ilm-fanchilar yoki mustabid kuchlar yetakchiligidagi ma'arif muassasa himoyachilari da'vo qilishganidek ateist bo'lgan emas, yoki u inson ajdodini atalmish maymundan taraqqiy qilganligidek qarashni o'ttirg'i qo'yish orqali xudosizlikni targ'ib qilguvchi bo'lgan emas edi. Amaliyotda u hayotlikning manbasini izlash yo'lida kasbiy nuqtasidan bayqagan va tushunganlarni o'rtoqlashgan buyuk mutaxassis bo'lib, bu vaqtda ustoz Nadim Al-Jasir mundaq deydi: Garchi Darwinning turlarning kelib chiqishi haqidagi tadqiqotida inson ajdodining maymundan taraqqiy qilganlik ehtimolligiga doir nuqtalar bo'lsa-mu, ammo Darwin o'zi bu qarashni o'ttirg'i qo'yib boqqan emas. Faqat bir turkum radikal materializmchilar Darwin nazariyasi va uning tandagi keraksiz a'zolar haqidagi qarashlaridan foydalanib, yorilishdagi maqsad va hikmatni yo'q chiqarishga bahona izlagan. Ular bu usul orqali samaviy kitoblar ta'kidlagan bevosita yorilganlik haqiqatini inkor qilishgan edi. U yana mundaq deydi: Darwin haqida deyilgan barliq jonliqlar bir yiltizdan barliqqa kelgan. Ammo bu barliqqa kelish Xudoning yaratishi bilan emas, tabiatning yaratishi bilan yoki o'zligidan shakllanish yo'li bilan barliqqa kelgan degandek so'zlarning hammasi Darwin haqida tarqab yurgan nadallarcha tuhmatdan boshqa narsa emas. Bu masalada shaksiz haqiqat shuki, Darwin Xudoning mavjudligiga ishongan biri edi. Turlarning kelib chiqishi masalasiga kelsak, turning kelib chiqishini bekitishda Darwinda ikkilanish bordek. Chunki u butkul jonliqlarning bir yiltizini manba qildiganligiga moyilda ko'ringani bilan
Amaliyotda u jonliqlarning uzun zamonlardan beri bar bo'lgan yaralmish 4 yoki 5 ana yıldızga berib taqildiganligini bildirib o'tadi. Ammo shu narsa aniqki, turlarning kelib chiqishi mayli bir yoki bir qancha ajdodga berib taqalsin, ashu turlarning aslining Xudoning yaratishi ekanligini e'tirof qilishda Darwin hech qachon ikkilanib qolgan emas. Chunki Darwin turlarning o'zini o'zi shakllantiradiganligi yoki tabiatning yaratishi bilan mavjud bo'lganligi haqidagi qarashlarni aqlga sig'dira olmagan edi. Doktor Amir Sharif mundaq deydi. Darwin tunji hayotlik hujayrasining paydo bo'lishi orqasida bir buyuk yaratquchining borligiga, shundaqla bu yaratquchining tabiatini taraqqiy qildirib, uni hozirgi biz ko'rayotgan holga keltirishga mas'ul bo'lganligiga ishonadi. Undaqda Darwin haqiqatan Xudoning mavjudligiga ishonganmi? Biz bu vaqtdagi manbalarga diqqat berganimizda Darwinning keyingi materialist darvinizmchilardan farqli holda jonliqlar dunyosidagi intizom va qonuniyatning o'zini Xudoning mavjudligiga ishonishga elib borganligi haqidagi e'tiroflarni uchirtimiz. Darwin o'z haqida yozgan biografiyalik asarda mundaq deydi. Biz yashayotgan koinotdagi g'oyat zo'r barliqning boshlanishining butunlay tasaddubiy maydoniga kelganligini tasavvur qilishimiz bakmo qiyin masala. Balki bu mumkin emas. Men mavjudlik orqasidagi tunji sabab haqida izlanganimda o'zimni majburiy ravishda bir parasatlik aql bor degan qarashga berib qilayotganligimni his qilaman. Bu nuqtadan o'zimni Tangriga ishonguchi deb atashga haqliqman. U yana o'zi tadqiq qilayotgan soha va ilmiy natijalarni diniy aqidalarga bo'lgan qarshiligi yoki Xudoga bo'lgan isyoni nuqtasidan o'ttirg'a qo'ymayotganligini bildirgan bo'lib, u bu vaqtda mundaq deydi. Men tadrijiy taraqqiyot tushanchisini dindarlarning aqidasini tavritishga sabab bo'ladi deb qaragan emasman. Mana bu Darwinning o'z nazariyasi haqidagi izohati. Shunaqla qonuniyatlik va muntazam barpo qilingan olamning aqlni nol qilguvchi hayotlik qonuniyatlar orqasidagi haqiqatning manbasini bir idora qilguvchi va bir yaratquchining mavjudiyatisiz tasavvur qilg'ili bo'lmaydiganligi haqidagi qanoati. Shubhisizki, bu nuqtada ilm-fan olimlari olamning puxta intizom va inchiki qonuniyatlar bilan chambarchaslanganligini o'ttirg'a qo'yibla qolmay, mazkur intizom va qonuniyatning yuksak farosatga ega, qudratli bir kuchning loyihasi ekanligini muayyanlashtirgan. Tuvandagilarmi buning tipik misollaridir. Kvant fizikasiga asos solg'uvchi gigant olimlardan Paul Dirac mundaq deydi. Xudo haqiqatan yaratquchi bo'lib qolmay, u yana usta matematik ekan. Chunki u koinotni loyihalash, qonuniyatlarni bekitishda eng yuksak saviyadagi matematik qurollarni ishlatgan. Fizika olimi Paul Davis mundaq deydi. Shuni jazmlashtirishga bo'ladiki, tabiat qonuniyatlari mavjudlik yarilishdan xalili ilgari uningda yuz beradigan faoliyatlarga mos keladigan tusda shakllanib bo'lgan. Bu naqadar katta loyiha, katta plan ha. Astronomiya olimi James Jennis mundaq deydi. Shaksizki, koinot xuddi hozirgi holatida ko'rinib turganidek, to'limi yetuk matematik tarafidan loyihalangan. Olamshunos Fred Hoyle mundaq deydi. Navoda biz zaminda hayotlikning maydoniga kelish masalasiga bevosita va durust shaklda qarab chiqadigan, qarshi maydondagi ilmiy fikrlarga qarshi chiquvchilarga qarata jasur va beparvo bo'la oladigan bo'lsak, biologiyalik moddalar va u o'z ichiga olgan o'lcham, intizomlarning farosatlik bir loyihaning mahsuli bo'lish kerakligidan iborat bir natijaga urisha olamiz. U yana mundaq deydi. Haqiqatlarning to'g'ri izohati tabiat doirasida so'zlashga arziydigan bir mujmal kuchning borligini o'ttirg'a qo'yish emas, balki darajadan tashqari bir aqlning fizikaga, ximiya va biologiyaga singib kirganligini jakarlashtir. Biologiya olimi professor Cecil B. Haman mundaq deydi. Navoda insonda kashf qilg'ili va belgilagili bo'ladigan qonuniyatlarning mavjudligiga qarata ishonch va aqidasi bo'lmaganida kishilar qonuniyatlarni izlab umrini buncha zoya qilib o'ltirmagan bo'ladi. Yana kelib, bu xil e'tiqod hamda koinotning muntazamligiga bo'lgan to'liq ishonch bo'lmaganida edi, qilingan tadqiqotlarning hammasi ahamiyatsiz quruq ishga aylanib qolgan bo'ladi. Navoda har qatam tajriba ishlaganda oldingi tajribaga qarshi natija tasaddubilik sababiga yoki hukm surayotgan qonuniyatning mavjud emasligiga berib to'xtab qoladigan ish bo'lsa, inson amalga oshirg'udak nima taraqqiyot bo'ladi deysiz? Demak, o'sha bu intizom orqasida cho'qim bir buyuk yaratquchi bor. U yana mundaq deydi. Darvaqa, ko'zimni ilm-fan dunyosining qaysi yeriga tikmay, bir ulug' yaratquchining mavjudligini ko'rsatadigan ajoyib bir loyihaning, mahoratning, qonuniyatning, intizomning dalilini ko'raman. Ximiya olimi Thomas David mundaq deydi. Maxluqotlardagi taraqqiyot qancha yuqorilagan va ilgirlagan sari buning orqasida bir tadbirkor yaratquchining mavjudligiga bo'lgan dalil shuncha kuchli edi.
zoologiya olimi Russell Lowell Mixter aytadi. Shaksizki, sağlam logika bizni tabiat dunyosida mavjud turli hayvonotlar va san'at tugatkusiz o'simliklarda biz tilga olgan xilma-xil va o'xshashliklarning hammani yaratib idora qilayotgan ulug' bir aqlning borligiga taslim bo'lishga elib boradi. Tabiatshunos olim David Fasit mundaq deydi. Bu yerda muhim nuqta shuki, biz ta'birlayotgan va foydalanayotgan tabiat qonuniyatlarining hammasi faqat yuz berayotgan yoki ko'rayotgan narsalarning sifatlari xolos. Qonuniyatlari ularni mustaqil idora qilyotidi yoki shundoq bo'lishi bir-birini shart qilgan degili bo'lmaydi. Shay'larning sifatimi amaliyotda tabiat hodisalaridan biror hodisaning tub sababi yoki uning yuz berish sababining izohati degili bo'lmaydi. U yana mundaq deydi. Biz mayli shay'larning tahlil qilish va uni dastlabki yiltizga olib taqashda qancha cho'nqurlamayli, oxirida aylanib berib, hatto koinotning zarrachilarini bo'ysunadigan tabiat qonuniyatining bo'lishining zarurligiga berib to'xtaydiganligimiz aniq. Mana bu o'z navbatida qudratli tadbirkor Xudoning borligining dalilidir. Xudo koinotning jami hodislariga belgilik yo'lida sayr qilish uchun o'lcham bekitgan. Elektronlarni, protonlarni, neytronlarni yaratib, ularga muayyan xususiyatlarni bekitganmi, hamda bu orqali ularning faoliyat va umrini belgilab berganmi Xudodir. Biz cheklik aqlimizni koinotning tarixini orqaga qaytirib, dastlabki nol nuqtani izlashga uringanda, istiqyalik holda koinotning boshlanishi borligiga hamda muayyan bir lahzada koinot moddasini shakllantirgan eng ushoq asosiy zarrachalarning maydoniga kelganligiga qoyil bo'lmay turolmadik. Bu chaqda cho'qimki tuzilgan zarrachalar o'zlarining faoliyatlarini belgilab berguchi xususiyatlari bilan tang maydonga kelgan bo'lishi kerak. Sog'lom logika shuni aytadiki, bu yerda mushu zarrachalarni mavjudlikqa elib kelgan, ularning faoliyatlarini belgilaydigan xususiyatlarni ularga ato qilgan tunji sabab Xudoning bo'lishi cho'qim. Shuning uchun biz bu nuqtada butkul insoniyat bir-biriga hamdam bo'lgan taqdirdami, qudrat va idora qilishda ulardan mutlaq ustun turadigan qudratli yaratquchi va puxta idora qilg'uchining borligiga qoyillik bildirishimiz lozim. Xulosalaganda, intizom dalili qadimdan tortib hozirga qadar yaratquchining mavjudligini eng ro'shan shaklda dalillab kelgan kuchli dalillardandir. Eskartmak kerakki, intizom dalili faqat Xudoning mavjudiyatini dalillab qolmay, yaratquchidagi qudrat va ilm hikmat sifatlarini uning yakkayigonligini dalillaydi. Shundaqla, bu dalil qonuniyat va intizomning tabiatning o'zida o'zini idora qilish iqtidori bo'lganlikdan va yoki tasadduqiylikning natijasi emasligini, balki qonuniyatlarni o'rnatgan va idora qilayotgan tangdoshsiz bir tadbirkorning mavjudligini dalillaydi. Aqliy nuqtadan ilib aytgandami, har bir tuzilmaning kaynida uni tuzib chiqqan bir tuzguchi bo'ladi. Har qanday intizom uni o'rnatquchining mavjudligini dalillaydi va taqozo qiladi. Demak, olam intizomliqdir. Har qanday intizom o'rnatquchiga muhtoj. Ana shu intizom o'rnatquchi bo'lsa Alloh taolodir.